Bütün dünya boyunca üniversitelerde topşirganman. Asosiy yo'nalishim xalqaro biznes ve siyosat. Qabul xati kelganlar asosan hammasi Amerikadan, 7 tasi hozircha BMTga a'zo bo'lganman. B plan bor, A plan bor, C plan bor. Shu planlar albatta qilib qo'yish kerak. Chunki biri o'xshamas, ikkinchisi. Internship degani shu tajriba orttirish va ishlash, staj orttirish. Yoki ikkita narsa bor. Yoki birinchi bo'ling, yoki eng zo'ri bo'ling. Kichkina shkaldagi biznesim bu business consulting. Yani eng oliy maqsadlardan biri Allohning roziligi hisoblanadi. Har kuni 80 bet, 100 bet kitob o'qing. Bir o'tirishda. Birinchi o'rinda shu rejalarni tuzayib turganda yozib olishni maslahat beraman. Albatta, yozib olgan rejalarni birinchi o'rinda o'zlarini o'zgartirishdan boshlash kerak. Katta odam bo'laman, bir kun prezident bo'laman, bir kun hokim bo'laman, bir kun vazir bo'laman, bir kun aktyor bo'laman, bir kun qo'shiqchi bo'laman va shu kabi har kuni o'zgartiradi va uydagilar ham tushunishadi do'stimda. Target International School. Improve your self-value. Assalomu alaykum azizlar. Target tadqiqoti ko'rsatuvimizning navbatdagi sonini boshlaymiz. Bizning navbatdagi o'quvchimiz Kamron bo'ladilar. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kamronbek Haydarov, 17 yosh, Farg'ona shahrida tug'ilgan. Target xalqaro maktabi Sergeli filialida 11 sinf o'quvchisi. Ayni paytda IELTS imtihonidan umumiy hisobda 8 balni qo'lga kiritgan. Xalqaro siyosat va biznes menejment sohasida Amerika Qo'shma Shtatlarining top universitetlariga grant yutgan. Bundan tashqari Germaniya, Ispaniya va Angliyaning ham top universitetlaridan qabul xati kelmoqda. Target tadqiqoti ko'rsatuvimizdan ma'lumki, bunda biz faqat o'quvchilarimizning maqsadlari va tanlagan universitetlari haqida gaplashamiz. 1 yillik, 10 yillikgacha bo'lgan muddatda. Demak, Kamron, to'g'ridan-to'g'ri hozir maqsadlaringiz haqida gaplashamiz. Qaysi universitetni tanladingiz va nima uchun? Hozirda 20 dan ortiq Amerika universitetlari va butun dunyo bo'yicha universitetlarga topshirganman va hozircha 7 tasidan qabul xati kelgan. Ya'ni 7 tadan 7 tasiga kirganman. Ve başka neticelerde hem kütüyorum. Bu neticeleri şu Mart aylarındakileri ve şimdiye kadar asosiy üniversitelerimi tanlayman. Asosiy yo'nalishim xalqaro biznes ve siyosat. Qabul xati kelganlar asosan hammasi Amerikadan, 7 tasi hozircha. Bular Iowa State University, Menlo College, Ohio State University, yani St. Louis University, bu ham Amerikada. Ve University of Cincinnati, Amerika Ohio shtati, Cincinnati shahrida ve bu list ketadi. Shunda qaysi sohani tanladingiz Kamron? Asosiy soha shu xalqaro biznes ve siyosat. Nima uchun? Chunki birinchi universitetga topshirishimdan oldin, to'g'risini aytsam, ikkita yo'l turgan oldim. Ya'ni biznesni tanlayman yoki siyosatni tanlayman. Chunki yoshligidan siyosatga qiziqqanman o'zi aslida. Yoshlikdan turli xil debatlarga, qayerda debat bo'lsa, musobaqalarga va mana 9-chi sinfdan boshlab BMTga a'zo bo'lganman, BMT sifatida, ya'ni modeli, haqiqatan o'zi BMT emas, o'sha modeli O'zbekistondan ham bo'lib keladi. Ingliz tilida MUN deyiladi, Model United Nations. Shularga muntazam qatnashib kelaman va ko'plab sovrinlarga ega bo'lganman. Va bu qatnashish doirasida qiziqishlarim kundan-kunga oshib borgan. Undan tashqari ko'plab loyihalar qilganman siyosatga bog'liq. Ve bunun bilan ben o'zimni qiziqishimni yanada orttirganman. Ve universitetga topshirganimda biznesga ham qiziqishim bo'lgan. Yani biznes. O'ylaganman nima uchun biznes bilan siyosatni bog'lab topshirish imkoni bormi? Ve imkoni bor bo'lsa qaysi aynan universitetlarga topshira olaman? Ve bu universitetlarda o'ylaganimdan keyin ve aniq listni tuzib chiqqanimdan keyin shu ikkala sohani bittada olib ketishga harakat qilaman. Bun bilan nafaqat biznesga bo'lgan ko'nikmalar, balki siyosat bo'yicha ham ancha bilimlar egallagan bo'laman. Hozir qaysi davlatdagi universitetlarga topshirdingiz shunda? Hozir aksariyat Amerika, undan tashqari Angliya va Yevropa. Aynan Amerikani tanlashdan maqsad nima? Amerika universitetlarini. Amerika universitetlari bu men uchun birinchi o'rinda endi odam hammasi o'ziga maqsadlariga bog'liq, ba'zi birlar ishlagani boradi, to'g'risini aytganda, ba'zi birlar o'qigani boradi yoki o'qishi zo'riga, to'g'ri, Amerika dunyo bo'yicha ilm, ya'ni o'qitish teaching system, ya'ni o'qitish sistemasi bo'yicha yetakchi o'rinlarda turadi. Bu ham bitta faktor, lekin men asosiy faktorim, ya'ni Amerikaga aynan nima uchun Amerikaga borish, bu networking. Networking degani do'stlar orttirish. Ya'ni do'stlar deganda O'zbekistonga o'xshab bitta mamlakatda faqat misol uchun o'zbeklar mindset, ya'ni dunyoqarashi bilan ichida bo'lib, faqat o'zbekcha
fikirlaydigan bo'lib qoladi ko'p odam. Endi meni maqsadim nima uchun Amerika aynan yoki Yevropa, Angliya emas, Ispaniya emas, Fransiya emas, aynan Amerika. Sababi Amerikada butun dunyodan talabalar keladi. Statistika bo'yicha Amerikada deyarli yo'q millatga ham Amerikaga borib o'z eshitib olasiz. Borligi. Va mana shu qiziq fakt. Va shunga qarab, ya'ni butun dunyoda har xil bolalarda fikrlar bilan eshitib, ular bilan fikr almashib, dunyo qarashni bir tomondan kengaytirib, ikkinchi tomondan do'stlar orttirib va keyinchalik o'sha biznesimni yo'lga qo'yganimda albatta qulay kelishlariga ishonaman. Shu maqsadlarni qadam-qadam bo'lib chiqqaningizmi? Albatta. Boshida to'g'risini aytsam, xotira dedi, yaqingacha ham xotira dedi. Keyin shu 2023-yil resolution dedi, hamma bir Telegram kanallarini qarasam, hamma o'ziga resolution, ya'ni yozib chiqyapti. Keyin men o'yladim, keyin men ham yozib qo'yaylik dedim. Va o'ylaymanki, shu yozishim natijasida resolution bu ancha maqsadlarim aniq bo'ldi. Ya'ni to'g'ri, hozir men aytdim, yo'nalishlarga topshirdim Amerikaga, o'sha siyosat bilan biznes. Qaysi birini tanlay? Buni tanlasam, keyinchalik qiziqishim yo'qolib ketsa-chi? Shunaqa fikrlarni oldini olish uchun yozib qo'yganman va keyin shunaqa yo'llar topdimki, o'sha siyosat bilan biznesni bitta qilishdi. Endi bu yo'lda albatta hozir muntazam kitob o'qiyman. Ya'ni biznesga doir self development, ya'ni shaxsiy rivojlanish, dunyo qarashni kengaytirish va biznesga doir, moliyaga doir hamma kitoblarni qo'ldan kelgancha har kuni o'qiyapman va bu maqsadlarim mayda-mayda ozgina maqsadlar va bularni jamlasak o'sha keyinchalik oliy maqsadga olib keluvchi yo'ldir. Maqsad qo'yishda o'zi asosiysi nima ekan? Mani o'ylashim bo'yicha maqsad bu sizni qayerga ketayotganingizni ko'rsatib turadi. Ya'ni aytaylik, maqsadsiz odam bilan maqsadli odamni farqi nima deysiz? Maqsadli odam birinchidan o'z qilayotgan ishini analiz qila oladi. O'z qilayotgan ishini biladi va qayerga qarab ketayotganini biladi. Endi maqsadsiz odam esa u kunini qanday kelsa kuni shunday qabul qiladi. O'zgartirish kiritmaydi. Hayotini yaxshi yoki yomon tomonga o'zgartirishni bilmaydi. Shunchaki kunma-kun kun kechiradi. Uni keyingi maqsadi nimaligini bilmaydi va unga yarasha harakat ham qilmaydi. Va men o'ylashimcha bu maqsad qo'yib hayotda o'z o'rningizni va xursandchilik, happiness degan tushuncha bor. Endi happiness faqat xursandchilik emas, katta termin hisoblanadi va shu happiness darajasiga erishsa bo'ladi. Keling endi 1 yillik planlaringiz haqida gaplashamiz. O'sha kelayotgan 2023-yilda o'zingizni qayerda va kimlar bilan ko'rasiz? Hozir Amerika universitetiga topshirdim va 7-tasidan qabul xati keldi va hali 7-tasining ichida hozircha University of Cincinnati bor. Dunyo bo'yicha top 100 talikda turadi, 150 talikda. O'zining yo'nalishlari bo'yicha va shu hozircha plan, lekin mart oyida yana top universitetlardan topshirgan top universitetlardan ham qabul xati keladi va ishonamanki ularga ham kiraman. Endi B plan bor, A plan bor, C plan bor. Shu planlar albatta qilib qo'yish kerak. Chunki biri o'xshamas, ikkinchisi. Lekin asosiy maqsad shu aytib o'tganimdek, ya'ni New York University dunyoda top 25 talikda turadi va 100% grant beradi. Shu universitetda o'zimni 1 yildan keyin, ya'ni shu kuzda, 2023-yil kuzida hamma o'qishlar boshlanganda mana o'qishimni New Yorkda davom ettirishni ko'ryapman o'zimni va kimlar bilan orasida desangiz, albatta butun dunyodan keladigan motivatsiyaga to'la maqsad bor xalqaro kursdoshlar. 5 yillik planlar qanday? 5 yillik planlar bu birinchi o'rinda universitetimni yaxshi bitirish. Ya'ni men maqsad baho uchun o'qish emas. Bu degani bahoga ham intilaman. Iloji bo'lsa A shkalada o'lchanadi, Amerikada o'sha A ni olishga. Va mana bundan ham katta ko'zlangan maqsadim bu tajriba. Amazon kompaniyasi bor, narsalarni yetkazib beradi, delivery servisi bor va shu servisda ma'lum bir muddat 5 yildan keyin universitetimni 3-kursdan to universitetni bitirganimcha va universitetni bitirib ham undan keyin Amazonda internship qilmoqchiman. Internship degani shu tajriba orttirish va ishlash, staj orttirish. 10 yillik maqsadlar qanday? 10 yildan keyin o'zingizni qanday ko'rasiz? Amazon kompaniyasida ishlab, tajriba orttirib, u yerdagi sistemani yaxshilab o'rganib, nimaga talab yuqori, qanday sotuv sistemalari. Nega sistemani o'rganish kerakmi? 10 yilda o'zingizdan bir kompaniyangizni ochib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Endi
bu kampanyanı açış bu oson narsa. Lekin uni olib ketish bu qiyin narsa, ayniqsa hozirgi zamonda. Chunki raqobat degan narsa juda tez rivojlanadi odamlar o'rtasida. Aytaylik, o'quv markazlari. O'quv markazlar 5-6 yil oldin o'zim, ya'ni ingliz tili boshlaganimda unchalik ko'p emas edi, faqatgina bir dona o'quv markazi bor edi va shunga borib ingliz tilini o'rganganman. Boshqa topolmagan. Keyinchalik mana oxirgi 2 yil ichida o'quv markaz degan tushuncha juda keng tarqalib ketdi va raqobat ko'payib ketdi. Hozir va juda ko'p, juda ko'p o'quv markazlar bankrot bo'ladi. Ya'ni o'zlari bankrotni e'lon qilib chiqib ketishyapti. Bu sababi nima? Albatta bu birinchi har doim birinchi boshlagan mana fikrimcha yutadi. Mana yangicha sistema yoki ikkita narsa bor. Yoki birinchi bo'ling yoki eng zo'ri bo'ling degan tushuncha bor. Ya'ni Amazon'da ishlashdan ham maqsad yo'lda tizimni o'rganish. Tizimni o'rganish. Jarayonni ko'rish. Va o'sha jarayon talab qanaqa va undan ham zo'r jarayonlarda keyinchalik o'zim o'rganib, analiz qilib, yaxshi xalqaro do'stlar orttirib, ular bilan bitta loyihada ishlab va yangi turdagi yangicha moliya yo'nalishi bo'yicha biznes ochib, yangicha biznesda shu O'zbekistonga olib kirib, O'zbekistonni rivojlantirish. Qanday biznes? Qanday biznesingiz? Birinchi kichkina shkaldagi biznesim bu biznes konsalting. Biznes konsalting bu ya'ni biznesmenlarga, yosh biznesmenlarga qanday qilib o'zini tizimlashtirish, qanday qilib biznesini rivojlantirish va keyingi darajaga olib chiqish bo'yicha maslahatlar kabi kurslarni taklif qilaman. Aynan biznesdagi bu yo'nalishni tanlashdan maqsad nima? Bu maqsadim odamlarni qiyinchiligi. Odamlarni boshiga tushgan qiyinchilikni yengillashtirish. Ya'ni agar bir banda ikkinchi bandani mushkulini yengil qilsa, bu nafaqat bu dunyo, balki u dunyoda ham ajrini oladi. Bu kabi rejalar qilishdan oliy maqsad nima? Amerikadagi top universitetlarda o'qishdan yoki bo'lmasa biznes sohasiga kirishdan. O'zi tijoratchilik bu sunnat hisoblanadi. Ya'ni bu nima uchun? Chunki sababi tijorat qilganda, ya'ni tijoratni ham halol yo'lda. Tijorat qilib insonlarni mushkulini oson qilib, ya'ni ularga kerakli kunda yordam berish, bu albatta men o'zim uchun yaxshi narsa va o'ylaymanki, bundan bu ishlarni qilishdan, ya'ni kompaniyalarni rivojlantirib, vatanni ya'ni boshqa davlatlarda singari dunyoni top davlatlar qatoriga kirgizish. Bu har bir O'zbekiston fuqarosining menimcha vazifasi deb o'ylayman va shu qatorda vazifam qilishdan birinchidan faxrlanaman va ikkinchidan men eng oliy maqsadlardan biri Allohning roziligi hisoblanadi. Ya'ni bir agar musibat tushsa, bir bandani uni musibatni yengillashtirsa, bu albatta yaxshi ish deb o'ylayman. Shu maqsadlarga erishish uchun qo'shimcha nima qilyapsiz? Birinchi oddiy narsa bo'lib tuyulishi mumkin, kitob. Ya'ni odamlardan farqingiz bu dunyo qarashingizda bilinishi mumkin. Ba'zi bir odamlar boshqacha o'ylaydi, ba'zi birlar boshqacha. Ikkala odamlar to'g'ri o'ylaydi, lekin dunyo qarashi keng odam yaqqol ajralib turadi. Va birinchi o'rinda men maqsadim o'zimni dunyo qarashimni keng qilish va xuddiki chet el insonlari kabi keng o'ylash maqsadim. Va bu uchun kitobdan boshlaganman. Har kuni o'rtacha 100 bet, 80 bet, 100 bet kitob o'qiyman. Bir o'tirishda. Va bundan tashqari o'zim yo'nalishim aytdi, moliya, biznes shularga bog'liq va shu bo'yicha asosan kurslar olaman. Hozirgacha misol uchun Harvard kurslarini bitirganman, onlayn kurslarini, universitetlardan kurslar olganman, kompaniyalardan moliyaga doir kurslar olganman. Va hozirgacha bulardan muvaffaqiyatli bitirib chiqaman. Bir gap bor. Agar yoshligimda ahmoq edim, dunyoni o'zgartirmoqchi edim. Hozir esa aqlliman va o'zimni o'zgartirmoqchiman degan bir gap. Ya'ni mening ham maqsadim bu o'zimni o'zgartirish. Xarakterdan tortib, o'ylashgacha. Va o'zimni odamlar oldida o'zimni tuta bilish, hurmat shular kabidir va bularni erishish uchun albatta hozir ya'ni oliy maqsadimga erishish uchun bularni avvalo to'g'rilashim kerak va hozir shunga intilyapman. Ko'p bolalardan so'raganman, o'z maqsadi nima,
Doğru, ko'p o'qishi deydi, lekin baribir tubida ishlash yotadi. Lekin oldimga hozirgi misol, men topshirib bo'lganman-ku, tajriba bor, boshqalar keladi oldimga. Qani misol uchun Amerikaga borib, kontraktim 20 ming dollar qolgan bo'lsa, shirk etib ishlab, bemalol qoplab, uyga ham jo'natib yuboraman-a, savol berib qo'yishadi. Bu albatta kulaman, eshitib. Chunki o'z aslida Amerikada 1 hafta ishlash beradi va 1 haftada 20 soat. Bu degani ham meni fikrimcha ishlash to'g'ri yo'l emas. Meni fikrimcha. Sabab ishlagandan keyin bir darsda aytaylik, bir darsda mazza qilib qilyapsiz va undan keyin soatingizga qarasangiz, ish vaqtingiz bo'lib qoldi. U yoqqa borib kelgandan keyin charchaysiz. Mayli 2 soat ishlang, lekin baribir o'sha fokus, ya'ni e'tibor buziladi va bu yaxshi emas. Va endi kontrakt masalasida aytmoqchi bo'lganim, kontraktni yutish kerak. Eng muhimi, ya'ni 100% grant yutish kerak. Bu birinchi yo'l. Ikkinchi yo'li bizda hozir rivojlanib ketyapti, ya'ni sponsor topsa bo'ladi kontrakt uchun yoki ishlab ma'lum bir qismini, lekin uyga jo'nata olmaydi, ma'lum bir qismini qoplasa bo'ladi va undan tashqari hozir Elyurdi fondi bor. Elyurd fondidan o'zlari bemalol qoplasa bo'ladi kontraktni. Hozir necha foizgacha grantingizni qoplayapti shunday universitetlar? Kontraktini hozir 95%gacha qoplaydi. 95%. 95%. Bu degani o'rtacha 5000 dollarcha yiliga qolyapti to'lash. A, unda qanchasini to'layapti? Dollarda. Yiliga 40 000 dollar. O'z oldiga to'g'ri maqsad qo'yishda, rejalab chiqishda 1 yillik, 10 yillik, 5 yillik, 3 yillik qilib, o'z tajribangizdan qolganlarga nima tavsiya qilasiz? Birinchi o'rinda shu rejalarni tuzayap turganda yozib olishni maslahat beraman. Men boshqa yo'nalishim, maqsadim boshqa edi. Umuman. To'g'ri, siyosatga, yoshligimdan qiziqqan biznesga, lekin undan tashqari ko'p yo'llarim bor edi. Ya'ni bir kun uydagilarimga aytaman, bir kun katta odamga ketaman, bir kun prezident bo'laman, bir kun hokim bo'laman, bir kun vazir bo'laman, bir kun aktyor bo'laman, bir kun qo'shiqchi bo'laman va shu kabi har kuni o'zgardiradi va uydagilarim ham kulishadi ustimda. Ya'ni bo'ladi bu hodisalar. Bizda ham bo'lgandi va shunda maqsadlarim yozib, planlarim, rejalarim yozganimdan keyingina aniq bo'ldi. Shunda ham to'g'ri o'ylandim, lekin bu ancha vaqtimni ya'ni sarflashdan meni tiydi. Endi boshqalarga maslahatim yoshligidan, iloji bo'lsa yoshligidan, qancha yosh bo'lsa shuncha yaxshi planlarni, rejalarini yozib olish. Va albatta yozib olgan rejalarni birinchi o'rinda o'zlarini o'zgartirishdan boshlash kerak. O'zlarini yaxshi tomonga. Va hamma berilayotgan resurslar, ne'mat deydi, resurslardan to'g'ri yo'lda foydalanishni o'rganish kerak. Zo'r. Men ham shuni o'ylaymanki, rejalarni xayolda o'ylaganda baribir ham ancha tarqoq. Yozganda ancha aniq ko'rinadi. To'g'ri aytasiz. Oxirgi savol, bizni ham eng o'quvchilarimiz uzar harakat qiladigan narsa millat uchun maqas. Keselik to'xtang. Oshidan kesib bo'ladimi? Nima deysiz? Savol nima deysiz? Millat uchun bir berilib ketyapti aholi. Millat uchun nima qilasan? Millat uchun nima qilaman hozir? Oxirgi savol. Millat uchun nimalar qilasiz? Bir kishi hech qachon millatini rivojlantira olmaydi. Lekin har bir insonni hayotda rivojlantirish uchun o'zini pozitsiyalari bo'ladi. Kimdir iqtisod tomonidan, kimdir meditsina tomonidan millatni rivojlantirish bo'lsa-da, o'z hissasini qo'shadi, oz bo'lsa-da. Va meni pozitsiyam bu iqtisodga bog'liq. Ya'ni davlatda o'z pozitsiyamni 10 darajadan 10 da bajarish bu meni millatga qo'shadigan eng katta o'sish deb o'ylayman. Amerikadan keyin chaqiringlar, xudo xolasa kelganimdan keyin gapiraman. Boshqacha bo'lgan. Sal dunyo qarasi ham ana kelgan. Kavron, sizga rahmat vaqtingizni ajratganingiz uchun. Sizlarga ham rahmat. Hozir maqsad rejalaringizni biz ham bilib oldik, qog'ozga tushirdik. Ya'ni bu analiz qilinadi. 2024-da 5 yildan keyin siz bilan Zoom meeting qilamiz. Barchaga xayr. Sağ ol, aslan. Target International School. Improve your self-value.